السلام عليكم أعزائي العرام، حميلي عشر بسلامة. من أول ما دار أخما من قاري التيب دي شاخل عن باقي توكر يعني من باس تروب ده أول دل عرقيت شعر ده قاري يلا أجار دار أخ تيب شاخل عن باقي برنج توكر سق خش صوغ بلاد باس برنج توكر سق خش الصوغ بلاد دي شعر من ما عم بيرته واش خنا ميانانا ما منعقب كلون كقب يابتر والنا چونكي يوم غير لي يوغب تانج طول بقولاده وشتم حاضر اتكين لدي كلادوف كبل من قريل ما بالار توكل ده خرمانيا خد شنا قب يام بحس ده قوال تي بس خمس توكل بول ما مدلانا استلدن كي حال يخشتر ما عم حاس حام من ناري خولان يغب بودلان اين دي يعني بركن بودل عجر تمام ناكم منا يعني كان دار اختم منا ما و من اوري من اوري کوچر گانم بیام ناک نر یادی ناک کاب کیب هم کی اکثی کت ناک کتوری بول بود مامو ازون من تو لیب کود بنا بال عرنا من کم کوش کری منم چه انجر ل من مامو گل بارو ریزان تی من من قریل کسب کسب تشویدی کوکار چقدر من آل مدرختم Мен худди шунақа тепасдан тўқилватди. Пастлари мен ҳали яп яшил бўлиб туриб, кус келди мана. Кус ҳамма ё. Ёнғоқ, ёнғоқ дарахтим. Мана байлари сарғайди, ҳали ҳам турибди. Яхши бу. Тўқилган анақаси йўқ ҳозир. Тўқилма. Мама шаптоли. Икти, манимча ўтирди, манимча мана байлари ҳали ҳам турибди чунки китабай қор. انا بشوب طالب على الاند توكل وقت خد خلص باقي العرب من سكن سكن خولان بارت يقوامز بقول من هم مثلا هم بلان سبرب تازالب يوب هم نرسن جا جاي جا آلدم چونكي استلدن كي بر كن ياتم اما مزم قنا مزم مز چار چا دي من قريل آل جيم خودشنا قطيب بس دن توكل وقت من قريل باقي العرب دي بس العرب قزارب چرایلی کس گلد من از لامم لام همه از لایه ده لایه من همه یا وانت لر همه یا لایه او شادن تور باتشب او وانیت ده به قاب گلب من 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 ده قرو بیرشده بزرگ استاله اکسه 67 جیلگی کشلی اکن من قرله بلمیم این ده اکرات نقلب چرایلی قلب من بیت ده خانه گه g'ishlar hammasini terib chiroyli qilib berishdi man bilan bugun mana sipirib tozalab qo'ydim endi chaqirib butlan yig'ishtiramiz tepasini ham endi ko'ramiz balki bu yil yopmasmiz keyingi yil yoparmiz balki bilmadik yoborishimiz ham mumkin havoga qaravamiz hozir man bilan hammasini tozalab chiroyli qilamiz endi mana g'ishtdan shu qoldi o'rtoqlar o man kecha g'ish bo'lib yotuvdi agar esingizda bo'lsa o balam bu hamma yoq g'ishidi mana mash qoldi mayda chuyda hammasini terib berish chiroyli qilib mana mana shuni qaranglar bilinmaydi ham oralariga mayda qilib chiroyli qilib terib berishdi ko'z tegmasin mashalloh tegiga funnam kichkina quydirib mana mana ikkita shlakoblokka tipa funnam qilib sementga qildirdik chunki balam uyqumaymiz bitta xona bo'laman mana bitta ham ozgina yana g'ish qoldi mana shu ma'murlar hammasini endi tashlaymiz kerak emas bular ishlatgani ishlatildi qo'yganini endi tashlab yuboramiz kerak emas shunaqaqib chirmami qolgan g'ishtlarni ham taxla berishdi yana qolganini ham taxlatib chiroyli qilib saramjon qilmoqchimadi просто qilishga endi sekinman mana bitta loy qorishda turpoq olib kelib nariyoqdan mana chelalari qolgan hali yuvmadim vaqtim bo'lmadi bugun yomg'ir yog'sadi mashga qo'yib qo'ydim ochiqqa yog'sa suv bo'ladiyu anaqa qilamiz mana hammalar tozalash kerak hozir endi lekin mana qaranglar qanaqa bo'ldi katta mamtiga ikkita oyna qoldirtirdim kichkina ana havo aylanadi deb qildirib qo'yurdik qoldirsa qoldiramiz qoldirmasa yopib tashlaymiz uni ziyon joyi yo'q mana bu yerdan ham mana mana bu yerda ham mana bunaqa qilib ozgina joy qoldi mana chunki mana bu yerdan gaz truba o'tgan bu gaz trubani keyinchalik oldirib tashlaymiz xudo xohlasa inshaalloh mana mana shunaqa mamlarigacha qo'yish dedi keyin man aytdimki mana nima edi brezentni o'rab qo'ya qolaylik shunga dedim taxtalarni ustiga ho'l bo'lib yotmasin dedim endi anaqa agar bu yil yopmaydigan bo'lsa mana cherepitsalarni terdirib qo'yamiz
شو ما نعم تحنا نعوزم بلا اوتن ديسيم بلا تشورني باث القسيم بلا ما نعم اوتن لا تحرى على تربتشن لا شو ما عم تكها في ال من انو بتاس من جاتي ياز واربت قلنا رب يا اخش اوچا انك استاس بار واي رحمت كتا كان خدا خالص قلبت تسمنا على قيتش قاما من قوش اوچا يا سيدي استان تانش تربوسيس دا خالص اوچا يا ستامزو اوتن لتروين جاي بيلمز ان كينجل انا لاي سواق قلامز غاز تربان اوتن اولامز كين تاندر اوچا قويامز ان شاء الله مال اگر ده حالس ان شاء الله کی نه سن برنج ول تندر نه یاب شور گتما ان شاء الله مال هر کنه یاب مزن هر آی هر هفته یاب مزن برای ده بن مت یاب سیم اوزلیگی ما زقب یشت ما مام اوتن لیم شو چور نی پتلو او بوله گشتت لگن نکن خم اسن بلان این ده تازه لب بود لان باق قویم ده حالس ان شاء الله من آل چند بله مام آل خورم مقره من آل خوریم خودش نکرستن تیپدن توکلگم پس ده خلب بیترپ برونگلش نقدر da bilmayman rostmi yolg'on biladigani bo'lsa aytinglar mana tepadan to'kilsa qish sovuq keladi deyishardida mana noyabr oyi bugun 17 noyabr xudo xohlasa inshaalloh bugun mana ertaga ertalab samarqandga ketmoqchimiz samarqandga borib ziyorat qilib kelamiz deyman mana u regim qaranglar ana bagi hali turibdi u bandda o'lmadi manabicha xudo xohlasa ana qarang bittasi yashil bo'lib turibdida mana bas ko'rsin mana o'zim topib mana qaranglar manimcha o'lmadi xudo xohlasa yashaydi bahorda xudo xohlasa en ashetlarni ashkini tozalab qo'ygandim kim ko'rgan bo'lsa oshliq qilgandi lekin ustalik ishlashdida man bilan hammasini ishlatishdida o'sha narsani man bugun yomg'ir yog'adi deganga hammasini o'sha yoqqa olib qo'ydim chunki yomg'irda yomg'ir bo'lsa ham qor bo'lsa ham yig'vasam bo'ladida mantla deyotsa qor yomg'ir bo'lib yotadi mana mantlar o'tinlarni yig'ib qo'y man bilan hamma yoqlarni sipirib yuvib toza mantlarni mana mamlar ketmadi ham loy edida bilish hamma yoq loy tashiladi loy bo'lsa shularni hammasini yuvdim shlankada mayli yuvmasak bo'lmaydi mana yomg'ir dedi hali yomg'ir yo'q bilmayman qachon u yomg'irda battar loy bo'ladi mana mantlar hamma yoq loy edida mana mana mamt qolib ketdi chunki bu yerda klyonkalar turuvdi ana katta katta mana mamlar turuvdida mana bu yerda qolib ketdi keyin oldim ularni ham yarmini yuvdim mana mamtlardan turpoq olib mana qaranglar endi bu yerda ko'mmayman ko'mmaymiz bu yerda mana shunaqa mana bunaqa anaqalarni solamiz day may mana shunaqalar bo'ladiyu chiriydigan mana mamtlarni ko'rdinglar ancha bitta klyonka uchibdi mana mana shudan turpoq olish chunki bu yerda chiroyli turpoq edida mana shu yerdan turpoq olib shu yerdan o'sha yoqqa olib borib qilishdi hozir ishlab mana manabda endi nozik paradga qilib olsam bo'ldi shu mana shu endi bir kun yarim kunda qilib olaman bugun lekin qilmayman chunki ertaga samarqandga ketmoqchiman mana mamu xrizantema mamut yoniga anaqani ekib qo'ydim mana madirni razmarinni mamu mana olib tashlavdim yana ko'karib chiqib kun rosa issiq bo'ldida chunki xren mana xrizantema buni kesish kerak endi bucha ani manimcha dumaloq o'sadigan xrizantema bu buni kesib qo'ysam erta keyin boshqatdan chiroyli bo'lib chiqib keladi xudo xohlasa xurmo mana xudo xohlasa buyil balki solar mana olmalarim hali bor daraxtda oladigan odam yo'q ishonasizlarmi ana olmalar turibdi bir 10-15 ta olma bor mana xullarni hammasini yuvib tozalab bugun mashg'ullan paradga qildim chunki ustalar ketganiga hozir уже 2-3 kun bo'ldi kecha gapga bordim mana shunaqa qilib oshxonani tozaladim kecha полный tozalab qo'ydim u yerda ham mana oynalarni yarmisi klyonka qoqdik ko'cha tarafdan buyoqlar turibdi gullarim turibdi o'rtoqla hammasi uymayapman anaqa namku o'zi havo mana o'sishyapti mamunichi o'sha kuni nimadir bo'ldi deb пересадка qildim lekin yaxshi ko'mkoy bo'lib o'syapti mana gullar mana kalani qaranglar masaltoy sekin o'syapti endi mayli o'sib qolaman liliyam o'sa mamu qo'shnim bergan ham o'lib qoldi man vashе китайский ro'zanichi anaqa tilini tushunmayapman shekilli lekin baribir harakat qilib o'stiraman inshaalloh mana
Yaşlanmıyor. Mamla ben görüşüp konu kamin tarih diyor. Şimdi de çimçilap çıkıyor. Ben hemen çimçilap çıktım. Mamınızın çimçilemem. Çünkü o şey var. Mamınıyım çimçilap çıktım. Meğer bir büyülü açılımı yaptı değil mi? Yani görüşüp kukarı bir tersin bollama yapıp geçiş tozu. Üyde gülleneyim kursdum. Ben azlarım. O'zimni kitayski ro'zalarim birinchi ko'chirgan edim esingladami xafa deganlarimchi mana voy suv toshi mana qaranglar mana nima bo'ldi ko'rdinglarmi hozir suruvdim dantala bo'ldi ko'p qo'yib yuborganman kechachi bunga bilasizmi nima suv qo'ydim hozir aytaman buni mana o'zim kitayski ro'zalarim bordi ikkita birinchi ko'chirgan mani ko'rib yurganlar biladi videolarimni muxlisalarim o'zimni ikkita kichkinasi edi bu juda katta bo'lmagan edi mana ko'chiruvdim bularnichi сразу salqinga olib kirib qo'ygandimda esinglarda bo'lsa mana xafa bo'ladi dedim qaytamga ani ikkitasi o'lib qoldida katta katta o'sha ko'chirganim o'sha quyoshda turgani uchun a bilan ichkariga qo'ygan mana bular o'sib ketdi mana o'sa nima qildim aytaman sizlarga hozir buni eski baylarini ochsam orqasi to'la oq pashsha bo'lib yopishib qurt bosib ketibdida o'sha oq pashsha qurt qo'yib tashlagan tuxum qo'yib tashlagan hammasini olib tashladim eski baylarini mana faqat yangi baylari qoldi bundoq bundoq qilib tozalab hammasini o'ldirib so'nglab ham yuvib chiqdim o'rtoqlar mana qarang mana bay qanaqa ekan bularga nima quydim kechachi anaqa o'sha kuni youtubeda ko'rgandimda asal sut ozginadan и ani gumatim bor o'shandan ozgina solib mana kecha ham quydim bularga sut asal ozginadan o'sha youtubeda ko'rgandim hamma mana shu uydagi gullarimga quyib chiqdim mana kitayski ro'zalarim o'sibyapti uydagilarim alhamdulillah mana mana yangi baylar chiqazib o'sishyapti mana yangi baylar chiqazyapti kitayski ro'zani rosa ham yaxshi ko'raman mayli nima qilib bo'lsa ham buni o'stiraman xudo xohlasa ani qurib qolgan ikkita tuvayimga ham dodasi olib beraman dedilar olib bermasalar man o'zim borib olib kelib yana kitayski ro'za ekaman endi olmayman faqat tuvayda turadi olmayman endi olganini eplolmayapmanda noto'g'ri пересадка qilyapman man kirib shuncha youtubeni qidirdim topolmadim пересадка qilish ko'rsatmaganda mana bunaqa ko'chat chiqarish ko'rsatgan nima quyish ko'rsatgan hamma lekin mana bu tuvakdan tuvakka olishni ko'rsatmaganda o'shaning uchun endi olib kelaman bozordan xudo xohlasa shundan ekanman o'sha tuvakda turaveradi faqat uncha muncha go'ngini almashtirib turaman buni mana buni o'sibyapti o'rtoqlar hamma o'sha baylarni olib tashladim voy shunaqa orqasimda qarasam ani tuxum qo'yib tashlaganda oq pashsha конечно o'ladida hammasini toza mana toza baylar endi qaranglar mana shunaqa qilib anaqa qildim qaradim bularga endi yana qarayman yana youtubega vaqtim bo'lganda kirib qarab qanaqa o'g'itlar soladi ushlarni ham ko'rib chiqaman mana tokchani dabdala qildim ko'rdinglar mana bunda suv ko'p qo'yib yuborganmanda kecha chiqib ketganda mana bu yoqqa toshirib yuboribdi mana qaranglar damdala bo'libdi hozir tozalayman bu yerda artib olaman azizlar endi sizlarga quvonchli xabar mana qaranglar nimalar bo'layotganini ko'rdinglarmi mana mani geranlarim asal toylarim g'uncha bunisi ham g'uncha qilgan mana ochildi yangitdan mana g'uncha qilib ochildi bularga ham o'shanaqa qilib gumat asal solingan sut solingan suvlardan quydim kuchi bo'lsin deb u mana qaranglar mana bilan uyga olib kirdim bu yerda issiq ham klyonka ham qilib qo'ydik oynaga chunki bu yerda anaqada issiq bo'lsin dedi bitta xonani mana birdan sovuq tushsa mana bu kalalarim mana kalochkam mana kalochkam o'syapti mana bu anaqa oq liliya bu oq liliya ochiladigan bu mana bu mana bu ham mana qaranglar asal toyim ko'rdinglarmi xudo xohlasa g'uncha qildi geranlarim o'sishyapti mana mana bitta anaqa aloy aloy o'sibyapti u ham hammasi yaxshi bilan mana sizlarga bonus hozircha kitayski ro'zami ochilsa uni ham sizlarga bonus qilib ko'rsatdim mana asal toy ko'rdinglarmi buncha qilib ochib baylari zo'r anu nima deydi upitinniy bay bo'lib o'syapti mana qattiqqina зеленый bo'lib a darvozaxonada quyosh yo'qda ular sarg'ayibroq o'sishyapti mana ham sal ana xaparoq ну yaxshi mana bunisi ham mana qaranglar upitinniy baylari chiroyli mana endi xudo xohlasa yana qarayman bularga ham o'shandan qo'ydim yana ko'ramiz bularni boqamiz endi mana mana bulardan chiqyapti ko'rdinglarmi mana hozir yana ko'rsataman
من از لرم مامو علوی زور اصفت بیم یعنی که من نقه تخبوی گنه کم بیم او سو بیاد بو نقه گیرن کنقه رنگ بلمیمن بلمم من مامو آق لیلیه همه سنه پریست که قلم پیاز دی بولده بو من پیازنه من نه آچپ گوش کری بنا من لیلیه لانه من دا ترش کری منو یه منگی برو ورگت گند من خدا خو قریل قنق اصوات او بیتنی انا نمه دیده بریم من قریل من قطع بنا بو بسوات ده من همه سنه من اسی خپ بواتو دی کست شدم از لانم کستم بویم شو آق لیلیه من من سیم بینچ قذب اصوات سیکن سی منو نقا خود منو مامیم خاله اوزگی کرب این نیند اوزگی کرد ده mana geran bu oqlikli kesib tashladimda buni ham mana endi chiqazadi xudo xohlasa mana ochib qo'ydim manda piyozini sal ochiq turish kerak mana mana bunaqa joyida bularni mana hammasini ochib qo'ydim qarayapman xullas kanam gullarga endi ko'chani qaranglar ahvolni voy ko'chani voy tushunmadim xullas kanam bizani ko'chamizga kanalizatsiya qilishuvdi o'rtoqlar kanalizatsiya o'xshamadi suv ketmadi hozir boshqatdan ochib mana taraq turuq eshitilyapti boshqatdan ochib boshqatdan qilishyapti xullas kanam o'rtoqlar mana shunaqa endi kutamiz yana kanalizatsiyamiz o'xsham bo'ldi mana ko'rdinglarmi mana gullarim hammasi o'sadi tokchaga qo'yib qo'yganman mazza qilib o'sishadi quyosh ham tushadi nur ham tushadi joni kirib o'sadi endi man dekabristga ekkim kelyapti yana shu dekabristkani necha martalab ekkanman o'stira olmaganman keyincha kolokolchik bo'lardi bilasizlarmi bunda uzun bo'ladi mana bittada gulimda ochilib turadi o'shanaqa barxitni kolokolchik o'shanaqa ham xudo xohlasa ekkanman inshaalloh sekin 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 o'shanaqa gullarimni endi nima deydi assortimentini yana ko'paytiraman burunlari juda ko'p bo'lardi gullarim hozir endi sekin sekin xudo xohlasa hammasini boshqatdan yana to'g'irlaymiz gullar ekib chiroyli qilamiz moshina ham turibdi mana rosa ishim ko'p tikadigan hozir moshinalarni ishlatish kerak bo'ldi endi shu bu yerdagi nimalarim ham o'syapti giranlarim lekin bu yerchi anaqada quyosh tushsinib o'sha kuni man bularga rosa qo'ydim 2-3 kun mana shu yerda turdi quyosh tushib bularga lekin ko'ryapsizlarmi bolalarim bularga hali manimcha unaqa o'g'itlarni qo'ymaymi qo'yaman xudo xohlasa bularga ham tayyorlab qilaman o'z ustalar bilan bo'lib qarolmadim mana man bittani tozalayman bunichi yana nimadir bo'ldida o'sha kuni nimadir qildim peresadka qildimmi eslolmayman nimadir buni boshqa anaqa qildim bir narsa qildim xullas qanaq buni to'g'irlaymiz mana man qaranglar baylarni ekib qo'yganman baylari ana ildiz olib yotibdida lekin bu gul rosa ko'p mana anaqa kesib tashladim buni ham ana kungacha mushka ham bor buni ham kesib tashladim mana bu ham o'syapti ancha nimamga kelyapti mana mani pul gulim ham o'syapti sekin sekin o'rtoqlar mana hovlilar ham xudo xohlasa ancha porядка bo'lib qoldi endi yomg'irni qorni kutamiz azizlarim bugun 17 noyabr ertaga xudo xohlasa azonda samarqandga ketmoqchimiz inshaalloh allohni izni bilan shunaqa ani katta tuya ko'chada turuvdi olib kirib ani traktor qarasam sindirib tashlayapti olib kirib unga ham mana anaqani ekib qo'ydim ana gulni xudo xohlasa bu yerda agar mani ilojini qilsam yana bitta o'ydirgim kelyapti o'ydirib bu yerda ozgina yerini oldirib bu yerdagi ani nima go'ng o'g'it solish kerak o'g'it xafa bo'lganda yerlarim chunki o'g'iti yo'q bu yergacha bir ikki traktor o'g'it solish kerak o'rtoqlar bir traktor elik hech narsa bo'lmaydi buni olish kerak edi bir lapatga chuqurlaydi ikki lapatga ham chuqurlaydi adam shunaqa qildirardilar qaynatam mana mana shu uzumni tagini qaynatam xudo rahmat qilsin qaynatamni anaqa qilardilar chuqur qilib o'ydirardilarda mana mamutlarni chuqur qilib bir 4-5 lapatga chuqur keyin o'tga go'ng soldirardilar keyin ko'mib qo'yardilarda suv tashlab qo'yardilarda o'sha uzumlarimiz shunaqa solardida qaynatamni xudo rahmat qilsin qaynatam uzumlar rosa zo'r solardi o'sha qarirdilarda adam bilardilar qaynatam xomtoylar qilardilar biza mana yey olmadik shunday kesib shunoqlarcha qoldirdik endi bilmadim
gap bo'lar. Yaxshilikka nima bo'lsa ham. Mana bularga ham hozir o'g'it solsangiz, joni kirib, rosa meva beradi-da. Lekin o'g'it solmaganingizdan keyin meva endi albatta 3-4 tagina dona beradi. Hozir endi agar havo yaxshi bo'lib tursa, mana shunaqa boyagi uchastkaning ichini anaqa musorlarni oldirib, mana shu turpoqlarni solib o'tga issiq bo'ladi. Turpoq bo'lsa beton soldirgim kelmayapti. Unga hamma betonlar yo'q, beton soldirgim kelmayapti. Beton hammasi zax ola, zax. Mana turpoq solsang, turpoq mana shularni solsang issiq bo'ladi-da uy ichi. Turpoq soldirmoqchimiz. O'shaning uchun butlarni oldirib, gungla soldirsak, agar endi bu reja rejam aytvonman. Agar o'xshasa shunaqa qilamiz. O'xshamasa yana bir yildan keyin balki qilarmiz, bilmam. Qachon u hamma narsaga bilasizlar o'zingizlar bir narsa sababchi bo'ladi. O'zidan o'zi hech narsa bo'lmaydi. Lekin reja qilib qo'ysangiz, o'shani anaqasi bilan yursangiz bo'ladi, Xudo xolisa. Inshaalloh. Tomlari yopadi. Yomg'ir yog'sa, ma'mitlardan hamma yoqdan yomg'ir yog'yapti. Lekin baribir yaxshi. Mana ikkinchi etajga quyosh primo tushib, pardalarim kuyib, anaqalarim kuyib, daptala bo'lib ketdi-da. Hozir ancha ishlar bor, endi qilamiz. Sekin-sekin, Xudo xolisa. Keyingi yilga ham ish qolsin. Hammasini buyruq qilib qo'ymaymiz. Oshxonalar kecha tozalab, lekin oyna eshiklarni hali artmadim. Xudo xolisa, oyna eshiklarni artib olaman, inshaalloh. Hali usta topganimiz yo'q oshxona. Surishtiribman, hali ham yo'q. Topilib qolar. Mana shu anaqaga bitta solamizmi? Shunaqa mana. Rejalar ko'p, xohlasa. Qilamiz sekin-sekin. Endi u o'zi bolalar o'qishlarini bitirib, endi mana kichkina o'g'lim ham ishga tushdi, o'zi ishlardi, o'qishiga to'lardi pullarini. Hozir mana Xudoga shukr o'qishlarini bitirib, diplomlarni olib, endi ishlayapti. Xudo xolasi u ham yordam qiladi. Mana shunaqa qilib sekin-sekin qilamiz. Qaranglar, qulog'im bitib qolyapti. Havo bosim kuchli edi, lekin yomg'ir yomay havo ko'rmasdan umuman ha bulutman. U antazgina sal ochiq joy bor, lekin bulutmas joyi o'zi. Bilibman, boshimga ham anaqa qulog'im ham bitib garangroq bo'lib turibdi-da. Havo bosimi kuchli, lekin yomg'ir yo'q. Agar yomg'ir yog'sa ochilib qoladi. 17 noyabr bo'lgan. Mana ana u daraxtlarni ko'rasizlarmi? Ular ham ana tepasidan to'kilib boryapti. U tepasida mana. Mana buni umuman tepadan to'kilib tushadi. Bilmadim men, qish sovuq keladi deyishardi. Ante yong'oq hamma bay to'kilib o'pti. Bo'linglar, hammanglar sog'-salomat bo'linglar. Hammanglar Alloh uchun yaxshi ko'raman mana sizlarga. Har doimgidek chiroyli gullar bilan yakunlaymiz o'rtoqlar. Mamlar. Agar mamlarimni o'sha kuni aytdimi, sizlar hozir boya kommentda yozibdi Gulnor opa, mamlardan olib olib tashlang, chimchilab, mana hammasini buni oldim, buni ol, mamini olmadim. Buni halvo qaranglar, yaltirashini ko'ryapsizlar, mazza qilib o'sishyapti. Bular shunaqa joyda o'sadi, bular suv yaxshi ko'radigan, nam havoni yaxshi ko'radigan gullar-da mana. Bela artish kerak bilan endi rossa chang bo'ldi-da, yana ana kun ustalar ishlaganda. Ular turpoq ishlaganiki, mamlagacha keladi-da. Mana shularni hozir hammasini yuvdim. Mana ko'rasizlar, hammasini yuvib, tozalab, shlankada yuvaman. Spirmayman, spirsiz hammasi chang tepaga ko'tariladi, mana. Shuning uchun yuvib chiqaman har doim, mana mashinada yuvib chiqaman. Yuvib, o'vanta hammasini yuvganman, shuning uchun toza bo'lib turdi. Mana ma'mulaga Xudo xolisa ikkita tuvakka inshaalloh anaqa solamiz. Ekamiz, kitayski roza ekamiz inshaalloh. Ma'mul anaqa. Juda to'k o'chyaptimi, uni xirib bo'lmaydi uni. Mashhur yuvadi. Mana hammangiz sog'-salomat bo'linglar. Birinchi navbatda vatanimiz tinch bo'lsin, osmonimiz musaffo bo'lsin. Elimiz, yurtimiz gullab yashnasin, mana mashnaq qilib. Yashnab, ko'karib, mana mashnab chiroyli bo'lsin. Butun el yurt, butun dunyo tinchligi, xotirjamlik bo'lsin. Allohim hammamizga insof bersin, iymonimizni mustahkam qilsin. Hamma farzandlarimiz ham, o'zimiz ham har doim sog' salomat bo'laylik. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.